qancha-qancha musofir yurtlarda jondan aziz jigarlarimiz yuribdi. Ularni Alloh o'z panohida asrasin. Musofir yurt qiyindir aka jonim. Uxlaganda ustingizni yopib yoting. Mehnati bir uyumdir aka jonim. Zahmatini chidab endi otga oting. Kelishingiz intiq bo'lib otam kutar. Har daqiqa darvozaga mo'ralaydi. Ko'z yoshlariga to'lib sizni onam kutar. Asta turib vokzal tomon yo'rg'alaydi. Qo'llaringiz qadoq bilan to'lgandir. Ko'ylagingiz dazmolini kim qilyapti? Tugmalari uzilib ham bo'lgandir. Tezroq qayting. O'rningiz zab bilinyapti. Non yopsalar qo'shib somsa yopar ona. Deydi. Akang kelib qolsa qani bugun? Duo bilan tun kech qilib yotar otam. Sog' salomat qaytgin ukam. Shuning uchun